biz hozir Qo'nchi muzeyiga keldik. UMAZ bu brendni boshlanishi tarixi boshidan hozirgacha bo'lgan holatlarini ko'rsatib o'tamiz hozir. Bayla problema. У нас вот перед стадионом Мазодом проверяют наша компания ФАХ и посоветовали, что как нам мы можем производить на свою машину. Это фото. 58-й год бо'ldi. 1958-й yilda g'oya paydo bo'lgan. O'zimizni legkovoy avtomobillarni ishlab chiqaramiz deb. Потом через 3 месяца у нас производится свой первый машина, называется Dongfeng. Dongfeng. 感謝其他的主要領導人，比如鄧少平。啊，也需要多多个月，比如说看到上海的刘少奇，鄧小平，彭真。Xuddi shu birinchi model nomi Dongfeng bo'lgan ekan. Eng katta Xitoydagi hukumat pravitelstvodagi odamlarga eng yirik-yirik именно mamlakat rahbarlariga mashina tanishtirilib ko'rsatilgan ekan. Эта машина Dongfeng, они думают, что это чуть-чуть маленький, потом они производятся чуть-чуть большой, еще высокая машина. Высокого уровня называется Hongqi. Потом это все там машина, они на руками, не на машине, они на руками стирать это полностью. Бу машинаны бірінші Dongfeng ko'rsatishganida hukumatga именно кичкене тұйылген екен машиналар. И кейінгі уже бренд, кейінгі уже нам Hongqi қойылып, қаттарау машина шығарылған екен. И бірінші машинала ахамият берсейлі 100% қолды егілген екен. Потом в это время у нас первая машина Hongqi производится. Именно вам даталары бар, 1958 yil. Бірінші Hongqi машинасы тайор холатта. 1984 yilli машина. И ўша пайтдаги мана шу Хитой раҳбарияти айнан шу машинада юрган экан. Шу музейга жойлаб қўйишди. Именно мана шу машинада. Олдинги машинамиз Хайбулло ака умуман бронь қилинмаган экан. Мана бу машина 70-чи йилда тахминан чиққан. 100% бронь пули не пробиваемый дейишади. Яъни ҳеч қанақа оқ, ҳеч қанақа Menimcha issiqligim dosh bersa kerak, sababi ko'ryapman bir qarashdan oshiq detallari. Da, bir qarashdan oshiq. Gabaritlari ham ancha kattaroq, sezilib turibdi. Hayvul aka, nechi silindr deb o'ylayapsiz buni? Bu 6 silindr menimcha. Yo'q, bu 8 silindr V8 dvigateli. Dunyoda buni etishi bo'yicha 3 mamlakat 8 silindrli dvigatelni o'z mustaqil ravishda ishlab chiqaradi. Xitoyda Changchunda Hongqiga dvigatel bu 58-chi yildagi shu dvigatellardan biri. Do'stlar, bu ko'rib turgan mashinalar 80-chi yillar mashinasi. E'tibor beramiz. Bu butun dunyo bo'yicha 6 dona ishlab chiqarilgan ekan atiga va o'sha 6 dona ishlab chiqarilgan kraskalari ham hamma narsasi o'sha zavodskiy holatda turibdi. Do'stlar, mana bu mashinaga e'tibor beramiz. Oldi shuna eski Soyuz mashinalarining vidini berib turibdi. Volga, Pobeda shunga o'xshash. Bu ham zirhlangan mashina. Faqat buni hokimlar uchun, prezidentlar uchun ishlab chiqarilar ekan. Boshqa o'zingizlar sotib ola olmasangizlar, yangi mashinalar lekin bular. Именно o'sha hokimlar, prezidentlar uchun ishlab chiqarilgan mana shunaqa eskicha ko'rinishdi. Oldi shu eski mashinalar, Soyuz mashinalari orqasi Rolls-Royce vidini shunday berib turibdi. Do'stlar, bu mashina xuddi Rolls-Royce ga o'xshab pod zakaz yasab berilar ekan. Masalan, o'zingizlar rangini tanlasangiz, sizlarda faqat o'sha rang sizlarda bo'ladi. Boshqa hech kimda bo'lmaydi. Masalan, ko'k rangi, oq rangi, qizil rangi faqat bitta chiqariladi. Har bitta rangdan bitta, har bitta detal o'zgarishlarda bitta chiqariladi. Faqat zakaz. Do'stlar, men Xitoyga kelgandan keyin bir narsa ko'zim tushdi. Mana bunaqa mashinalar juda ham ko'p ekan taksilar. Mana endi mana shu Vistipga kelib ma'lumot oldimki, именно mana shu mashinalar faqat odam tashish uchun, taksilar uchun ishlab chiqarilgan ekan. Bu ham bir ma'lumot qiziq bo'lsa agar. Keyin bu yerda mana Nodirbek ekan motorlar haqida bir qisqacha ma'lumot berib o'tadi sizlarga. Xullas, Hongqi mashinalariga qanaqa motorlar qo'yishadi? Oddiy 4 silindrli rядный motori bor ekan. Qolganlari mana V-obrazkali. Bu V6, ya'ni 6 silindrli, 8 silindrli va 12 silindrli V-obrazka V12 dvigatellari ham bor ekan. Buni obyomi 10 litr ekan.
juda ham ketma-ketligini qarang. Slabiy rog'dan emblemalari, fav logotiplari bor, demak, fav mashinasi. Qonchi uchun atzelni fav ishlab chiqaradi shu narsalar. Tushunarli. Mana bu emblema ko'zimiz tushdi, bu emblema elektromobilligini bildirib turar ekan. O'zi aslida Vestwindniki bu yoqda emblemasi, buni boshqacha. Mana bu T99 modeli, bu ham elektromobil. Ko'rsanglar bo'ladi, salonlari ham alohida, hamma yog'i video o'zingiz bir baho berib ko'rasizlar. Mashina ham polni kojin desidinala. Video ham boshqacha. Bu tarafda o'sha oilaviy yuriladigan, masalan, ko'pchilik oilaviy yuriladigan M9 shu 7 kishilik o'rindiqli, 7 o'rindiqli avtomobil, bu ham elektromobil. Buni esa T77 avtomobili. Buni ham salonni bir ko'rsak bo'ladi. Bu ham xuddi shu elektromobil. Avtomat korobka, to'g'ri, bular polni azob qilishga biz vaqtimiz ozlik qiladi, sababi har bitta joyga bizga alohida vaqt belgilangan. Men buni ham bir salonni sizlar uchun ko'rsatib o'tamiz. Mana bu tarafi, oldi tarafi, bu ham o'sha oilaviy ko'pchilik bo'lib mehmonga boriladigan, uzoq yo'llarga yuriladigan. Lekin saloni ham vabshe keng, o'sha biznes klass, o'sha oilaviy ko'pchilik 7 kishi, 8 kishi bo'lib boriladigan mashina bu ham.